assalomu alaykum hurmatli youtube shinavandalari kitana odin kp kanalimizni hurmatli do'stlari videomizni ko'rib turgan hurmatli do'stlar e, youtube kanalimizga xush kelibsiz kanalimizda yangi bo'lsangiz подписаться tugmasini bosib qo'ying hurmatli do'stlar bir haftadan beri e, video rolik chiqarmagandim bugungi videoroligimiz qisqa lo'nda bo'ladi shuning uchun ekran qarshisiga yaxshilab o'tirib olinglar agar nimadir tushunmagan tushunmayotgan bo'lsangiz telegram kanalimizga obuna bo'lib bemalol man bilan suhbat qursangizlar bo'ladi hozir ro'za ayyomida sal shomollaganmizmi bilmadim tomog'imiz sal og'riyapti man kecha youtube kanalida bir ikkita o'yinlarni laxatron joyini chiqarib beraman degandim o'sha haqida maslahat qilamiz qani ketdik hurmatli do'stlar demak uh, kecha man gapirib o'tgan uh, o'yin ya'ni hozirda angishxona o'yini haqida ko'pchilik hozir tiktok kanallarida shunaqangi vaziyatlar bo'lgan ekan bu Bo, bo'lgan narsa emas man o'zim tekshirib ko'rdim shaxsan kompyuterda bular метки qo'yib tushgan nimani aniqlasa bo'lar ekan hech qachon bu bo'lmagan narsa ishonmanglar x din nima telefonda metik qo'yib bo'lmaydi kompyuterda metik qo'yib bemalol yutsang bo'ladi deb bular lox emas hurmatli do'stlar yoki nima emas jinni emas bular hamma orientrni joyiga olib qo'yib qo'yibdi qaysi vaqtda yutadi qaysi vaqtda yutqizadi bilib qo'yadi buni lekin bular o'ziga подписчик ya'ni obuna bo'lish uchun odam sonini ko'paytirish maqsadida laxatron narsalarni ko'paytirib o'tiribdi demo hisobdan shotdan nima qilib hozir hurmatli do'stlar bizlarni hisobimizda olti yuz olti yuz o'ttiz olti ming rubl bor man bugun games o'yini o'ynamoqchi emasman ekspress o'ynab ko'rmoqchiman videoni boshlashdan oldin gapirib o'tmoqchiman stavka qilish majburiy emas xohlasangizlar stavka qilinglar xohlasangiz bemalol kuzatsangizlar bo'ladi taк napli bilan latse o'yiniga keladigan bo'lsak bu o'yinda ko'p gol bo'lmaydi uch yarim mingshini olamiz atletiko madrid agar bugun ham yutqizadigan bo'lsa adashmasam yetmishga yetmish mana bugun yutish kerak yutqizsa keyingi o'yinda sevila ham uchinchi o'ringa ikkinchi o'ringa chiqib ketadi adashmasam o'shaning uchun atletiko madrid jamoasi qanaqa qilib nima qilib bo'lmasin yutish kerak bo'lsa o'shaning uchun bizar atletiko madrid jamoasiga fora minus bir yarimni olamiz agar fora haqida tushunmaydigan do'stlar bo'ladigan bo'lsa kommentariya bo'limida yozib qoldiring mani shu kanalimda fora haqida batafsil ma'lumot berib qo'yibman lester va vestbromish jamoalarida lester sitini himoyasi juda judayam kuchli bitta gol urib o'yinni yakunlab qo'yishi ham mumkin o'shaning uchun bularga ham uch yarim ming olamiz ko'p gol bo'lmasa kerak bu o'yinda deb o'ylayapman yana mani bu fikrim tag'in sizlarni bilmadim <coughs> granada va ebar o'yiniga keladigan bo'lsak ikkalasi ham burchak to'plarini yaxshi tepadi o'shaning uchun bizlar bularga yetti bo'lishi total burchak to'pini olamiz olti koeffitsient bo'ldi mana shu olti koeffitsientga hozir <coughs> stavka qilamiz так yigirma olti ming rubl stavka qilinar ekan mayli stavka qilamiz omadimizni bersin hammamizni youtube kanalidagi ekspressimiz yutsin yo yutqazsin qat'iy nazar albatta kommentariyaga yutgan bo'lsa yutganligini yozib qo'yinglar hozir man stavka qilganimni ham ko'rsatib o'tib ketaman mana stavka qildik napliga uch yarim menshi atletiko madridga fora minus bir yarim lester sity uch yarim menьsши granada eva yetti boльshе hozirda один x ikkita bo'lishi va ikkita menshi olib yutishni iloji bor ekan keyingi videorolikda mana shu haqida bahs munozara olib boramiz bir mingshi bir bo'lishi bir mingshi bir bo'lishi olamiz ekan yettiga kelgan vaqtda minshini olib o'yinni tugatar ekanmiz bu haqida chuqur o'ylayapman hurmatli do'stlar oshaning <coughs> uchun kanalimizda uzoqlashmang agarda kimda kim, kim pullaringizni ko'paytirib beraman bir million so'm pullaringizni besh million olti million qilib beraman deydigan odamlar bo'ladigan bo'lsa aslo ishonmang ular mashinnik hisoblanadi keyin manday sakson yuz koeffitsientlar bor kunda o'tyotti degan odamlarga ham ishonmang bu один kunda yutolmaysiz va games o'yinlarida ham unaqa katta pul stavka qilib o'ynab ko'rmanglar games o'yinlarida ham yutishni iloji bor lekin azartni azarni olmaymiz yutishni iloji bor albatta demo hisobi bilan yutsa bo'ladi o'shaning uchun aqllaringizni yig'ib olinglar blokirovka bo'lib qoladigan bo'lsa hisoblaringiz blokirovka bizlarga lichkamizga yozib murojaat qilinglar pullaringizni e, <coughs> oson va tez chiqarib olamiz ko'pchilik odamlarda muammo shu bo'lyapti hozirda blokirovka ki, masalasi hammaga ayyomlar muborak bo'lsin hurmatli do'stlar sog' bo'ling salomat bo'linglar e, keyingi videolarimda albatta yaxshi e, o'yinlarni ko'rsatib o'taman sizga